Opajon, oy, liftchi taqmadim. Opajon, yuzga borganimizda, mayli, hozir Robiya opa deb gapiring. Robiya xonim bilan o'tirganimizda o'g'lingiz chiroyli mehmon qildi, ketdi kechqurun. Kimi sikkani ketganini ham aytgan, o'shalarni ham qo'shib yuborsam bo'laveradi. Eslicho'ga juda xunuk narsalar bo'lib ketadi, juda taniqlaydi, jiyanini sikkani ketyapman deb katta gapirgansan, balkim zapiska olgandirman. Endi qara. Sen ketding, ertalabda oning go'sht qo'g'rib chiqdilar, rahmat. Ukam bilan chiqdilar, chiroylikkina opa o'tirdik, gaplashib o'tirdikda, men g'iybatdan uzoqroqman. Men prikol qilib sikib qo'yishim mumkin, lekin oningni prikol ham yo'q edi, oningni behurmat ham qilmadim. Oning gapirishni boshladi. Birinchi gapi. El yordi, boshi yorildi, boshlari yorildi, bunaqa bo'ldi. Nima anun oti nima edi? Hoji Yalag'da do'st bas dedi. Buni Sardorga aytdik, tushunmayapti, aytdik, endi do'st bas dedi. Aziz ham do'st bas, bundan foydalanishadi dedi. Shunaqa gaplarni gapirayotgan joyda sani onajoningni men chiqartirib bordim. Elyorni chaqirdimda, men hech kimga do'st basman. Men onamga do'st basman-ku. Jinni, men Azizga do'st bo'lamanmi? Menga qara, hozir mazza qilyapman o'zimni temam uchun, mazza qilib olyapman, qasdimni olyapman Sardordan. Kerak bo'lsa, Azizni yonida turib berganim uchun, kerak bo'lsa, efirga kirib o'tirganim uchun, ko'p narsani isbot qilib berganim uchun qoziq ovqatimni 2-3 ta kashamni olib berdim, iltimos ham qilaman. Endi foydalanaman. Bu dunyo shunaqa Aziz, to'g'risi hamda. Amimni sotkim kelmayapti, foydalanaman. Keyin aytdiki, zalla yomonlayotganda Elyorni chaqirdim. Elyorjon, uka, sen kimlar bilan gaplashgan SMS'laring ham bor, asalkam. Meni o'zimni moderatorlarim bilan, meni yaqin singilchalarim bilan gaplashgansan. Ishon, mana shu narsalar menga kerak edi. Sen bir marta akin tarafini olib, o'tgan yil menga telefon qilib ko'p gapirib qo'yganing uchun meni odamlarim sen bilan ishlagan. Qo'qonlik qizing haqida, boshqasi haqida men ham haromxo'rman deyapman. Aslim bilan isqirt urushsam. Endi qarang. Sardorjon, Aziz o'shunda ham Aziz bilan hojini iflosligini mana aytgan edi. Aziz telefon qilib kimgadir Jasur ko'chaga sherigigami, Jasur ko'chagami lokatsiya tashab qo'ygan edi, keyin topib kelishgan edi, urush bo'lib ketgan edi. Ana narsalarni men Azizni oldida bas edim. Men qayerdan bilaman uyingda yomonlar bo'lmasa. Jasur sikiyotgan, Sardor sikiyotgan qiz Jasurni tanishi bo'lib chiqqan. O'shanga tashab bergan, o'sha qiz tashab bergan lakasdan. Men tashab bermagan, men vobshe xabarim ham bo'lmagan. Umuman xabarim bo'lmagan. Endi eshitib turing. O'zini qizchasi tashab bergan lakasdan. Bunday qilib Sardorning nechta qizchasi bor? Ha deb yosh yigitman, birov bilan sikishmayman deysan Sardor. Qo'y, meni oldimdaligingda ham ha, Sardor, mana sigaret chekishim yopib turadi dedim, maylimi? Bunday gapirib tursam, bari ovozim chiqyapti-yu, o'sha ona shermi? Sardor, bitta narsa aytaman-da, men sen Instagramdan ham uzr so'ragan, mali urushganimizda, hammasi turgan bo'lsa, efirga qo'yib berishing ham mumkin, boshqa narsa ham mumkin. Qarata, Sardor. Am sikmayman, amda menga desa ko'tiga qilib sikkinda. Sanchi pul topasan, faqat am sikasan, amga ishlatasan. Xafa bo'lmagin-u. Mana biz bilamiz. Men bilaman. Aziz biladi, atrofingda hamma biladi, Odil biladi, Odil. To'g'rimi? Odil vobshe biladi. Bitta teshikka siyasan. Odil ham seni tashab ketdi, bilmayman, yana o'qitib qaytarib oldingmi qo'ypaymish. Endi qara. Sardor, sadriyini to'xtat. Pulini oladigan bo'lsang, pulini ol. To'xtatmaydigan bo'lsang, to'xtab turing. Padrisi. To'xtab turing. Sen hozirchi odamlarni chiqartiryapsan. Bitta aka kecha jon kuydirib so'kiyapti-da, u ham tushunmoqchi. Bag'dan yana bitta pittuh chiqib olgan, bitta pittuh nomini aytmay, qo'ttaq bosh qo'shilasan, suka, yaxshi gapirib turib, men bilan olish, jalab chiqib olib gapirtiryapsan-da, sen agar iching qora bo'lmasa, chiqib turib, akalar, bo'ldi, o'zim gaplashib olaman. O'zlaring hal qilinglar, senga pullari kerak-da, podeshkasi kerak-da, o'shuning uchun qo'yib beryapsan buni so'kkani.
Ha, xalqqa yomon ko'rsatkisiga kelyapti. Xullas meni sindirib, men senga aytyapman, sen nima qilgan taqdiringda ham meni akalarim menga uraveradi. Xunuylar men bilan. Qizig'i yo'q, u insonlarni yo'qotolmaysan. Ular men bilan. Chinor aka men bilan, akalar men bilan. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Mana yerda to'rtta qo'tag'im negativlar, ular menga padarka ham urmaydi. Ularning gapi menga bir tigin. Ularning gapi kapeka menga. Hozir qarang, bizga bu narsa bas. O'ta yomonni chaqiringlar baqa. Menda alohida lichkada bas. Mashaqqa kelsin, men gapim. Azizni ishiga aralashmaysan. Chiki bo'lib turib, bag'da sharmandachilik bo'lmay, ag'da bo'ladi. Azizni ishiga aralashasan, o'ta yomon. Men seni efirlarda sharmanda qilaman. Sharmanda qilganim yetmaganda, men seni, meni 140 daxuya, 140 daxuya. Qo'lingdan kelsa tiqtirib qo'y, yarim yilda chiqaman. Chiqqanimdan keyin senga kun bermayman. Ne tolka senga, boshqalarga ham kun bermayman. Agar 140 bilan meni tiqtirib qo'ysa, Sardor birinchi o'rinda keladi. Arqamdan chiqadigan odamlarim bor, yetim basman. Sardor ham keladi manaqa. Hech kimni ko'tarmayni. Yo'q, ko'targanim yo'q hech kimni. Ko'tingni qiz, o'ta yomon. Ko'tingni qiz, o'ta yomon. Men akani kimligini bildim, menga chiqqan, lekin men o'sha akani aytmadim ismini, chunki lafz berdim. Aytmayman. Ammo lekin bo'pti. Azizda oldida hech kim yo'q ekan, Aziz o'zi ekan. Azizda otasi yo'q, onasi Aziz o'zi, aka xollari ekan. Meni oldimda Alloh bor. Onam o'zini bolalari bilan, meni 4 ta bolam bor. Bolam orqali ham qo'tag'imni yeb qo'qitisholmaysan. Undan shahar bedarvoza bas, undan tashqari pulim yo'q, to'g'ri. Ammo lekin menga qara, men ayol kishiman. Ayollar bilan urushatsam yutqizishim mumkin. Erkaklar bilan uni bitta nakazat qiling, u o'ta yomon. Agar nakazat qilish kerak uni, yana bir 15 sutka, bir oyga ketish kerak, o'ta yomon. Yaxshi bo'lib, kayfiyati zo'r bo'lib chiqadi. Qaytmang. U ras shunaqa degan bo'lsa, qaytish kerak yo'q. Yaxshi bo'lib chiqadi. Men lekin yozmadim. O'sha akasi bilan gaplashdim, u akasini kimligini ham aytmayman. O'zim uchun bildim, qasam ichdim, aytmayman. Men shu ichimda qolib ketadi, ammo lekin yaxshi odam chiqdi. Chiroyli muomala qildi. Agar endi aralashmasa ishingizga to'xtab turamiz-u, aralashadigan bo'lsa bag'da bas. Ham chiqmasin, ular temasi go'stisiga ham chiqmasin. Men shuni talab qilyapman. O'shani talab qilyapman-da. Go'stiga ham chiqmaydi. Temaga aralashmaydi, pulini qiladi. Temaga aralashadi, go'stisiga chiqib sizni gapiradi. Yana boshqa narsalar bo'ladi. O'ta yomon. Mana men senga aytayapman. Seni joning meni qo'limda. Ya'ni joning deganda 15-20 sutkin, 1 yil, 2 yilga narsang meni qo'limda. Aralashma. Sendan boshqa narsa so'ramayman. Aralashma. O'g'ingni boq, bo'ldi. Yurar o'zing bir chekkada qo'taq bormi, otaga sakrab. Nima qilasan? Tixa soqingni qil biladi. Sen qamalib ketasan, Sardor kuyunmaydi. Mujik deydi, tamom, ey. Kallangni ishlatish, ey. Temaga aralashma. Ko'pchiliging qamalib ketasan, men senga javob beryapman. Ko'pchiliging qamalib ketasan. Ishanu, ko'pchiliging qamalib ketasan. U senga yordam bermaydi. O'zing prekrasni bilasan buni. Ona sherga Aziz pora berdi. Alloh tepamda turibdi. Menga Aziz 1 so'm puli bergan bo'lsa, menga qara, lekin foydalanish niyatim bor. Ochiqcha aytib, o'g'limni tug'ilgan kuni kelyapti. Bitta kamchiligimni olib ber deyman. Undan tashqari mana yonida aytayapman. Menga qarash, qo'tag'ini o'pyapti-da, boshqa narsada. Sardorga bundan ortig'iga turib berdim. Nima qildi? Qo'tag'ini qo'yib qo'ydi. Qo'tag'ini qo'yib qo'ydi. Nihoya себе. Meni bilaman, terapiyani olaman. Sardorjon, menda o'zingiz zapislaringiz ham bor. Iromdaqa qilib onashir, bunaqa qilib onashir borib ke. Menga qara, bir marta borib kelgan yo'l kirami bermading-ku? O'ta yomonni qamatishga mana men sizlarga bitta sirdochi, bala tepada Xudo turibdi. Ona sherni yo'llagan Samarqandgacha olib borishga. O'ta yomonni gazini bergani ashunday qilgan. Men o'sha yerda, men o'sha yerda yonib edim. To'xtanglar. Keyin meni mehmon qilgan, uyiga chaqirib,
o'ta yomonni endi bitta narsa aytaman-da, men o'ta yomonni yomon qilganman borib. Behruz aka, men aralashaman. Men erim uchun kurashayotgan paytimda, farzandlarim uchun kurashayotgan paytimda sardorlar chiqib olib, xotinlarning xolasi bo'lib meni gapirgan. Kim unga ruxsat beribdi naxoy meni gapirgani? Kim ruxsat beribdi sardorga? Men oilam uchun, erim uchun kurashayotsam meni gapirgani. Kim ruxsat berdi? Oilamizni saqlash uchun farzandlarimni tarafini olib, mana yerda gapirib o'tirsam chiqib olib xotinlarga qo'shilgani. O'ta yomon ke uxlamasdan. Ke asalim, ke baqa. Kelishib olaylik, urushmaymiz baqaki. Kus deysan? Ha? Senga amyalatib qo'ydimmi meni kus deysan? Ha? Ya sendan bir so'mdan olib qo'ydimmi kus deysan? Ya Samarqandga borganda non tuzini yeb qo'ydimmi meni kus deysan? Yaraq. Yaraq nima edi? Turkchalab qo'taq. Yozib ol, qanday yengillik bo'ladi senga. Aziz deyishiga aralashma. Sardorning efiriga chiqib g'iybat qilma. Azizda A harfini olma. A harfini olasan, oyog'ingni Anjonga qaratib qo'yaman. Tez kelasan Farg'onaga. Anjondan kelasan. Farg'onaga qaratib bas, Farg'onaga. Yo, Anjondan keladigan qilib qo'yaman-da, oyog'ini Anjonga qaratib qo'yaman. O'zi uchun cho'g'alarsan. Shunday. Aralashmaysan. Bekxan tushundi deb o'ylayman. Bekxan, seni kechagi videolaringni ko'rib qoldim. Undan keyin uzuringni onajonim dedim, men bosildim. Lekin seni ustingdan yozganman. Bari bu narsa bo'ladi. 102 qilganman, hali uchastkovoy hech kim kelgani yo'q. Chunki uchastkovoyni ustidan yozib berganman. Menga qara. Aralashishma. Sadrijon, sizga keladigan bo'lsa, menga aloqaga chiqing. Nimaga meni qo'taq yedi dedingiz? 69 qildik-ku. Nimaga qo'taqni o'zimni faqat meni yedi dedingiz? Qiz yaxshi ko'rasiz-ku. Men sizga dadalarning rasmini tashlab beraman. Dadasining rasmi bor. Tashlab beraman. Bitta mashhur qilib beraman dadasini. Sen uyga borib tiktirib kelding-ku. Shunaqa gap kelyapti-yu. To'g'ri, Sardor, eshikda ham sikadi, to'g'ri. Ammo u payt erimni sevardim, xavotir olmanglar. Men videochilar bilan, TikToker manattelar bilan hech kim bilan sikishmaganman. Men bittagina yaxshigina 10-may kuni zo'rini topdim, bo'ldi. Xavotir olmanglar, ammam ham ekspertiza qilib tozalab qo'ygan. Hech ham xavotir olmanglar. Meni sikdim degan odam chiqsin, TikTokdan ketaman. Sardor, odamlaringni gapiymaymiz. Xudoga soldim. Sen xudoga solsang, qo'taq bormi tepaga chiqtirib olib, onasini so'ktirgani. Bitta aka chiqib olib, so'kkini baqirib, hammeni. Amerikada ekan aka. O, dadam. Mana, dadam. Kecha kimga siz anaqa отчет beryapsiz? Kecha sadriylar o'tirib bekxallar. Dadasini ko'rsatsin. Qani ko'raylikchi, dadasini da o'tirgan. Yo'q, undan keyin Bekxan to'xtatdi. To'xtatib turibdi. To'xtaversin, bag'dan ish ketaversin. Bag'dan ketdi. Aziz gapirmasa, hozir temani qilmang. Bizga hozir Sardor kerak, boshqalar qilmang. Yo'q, ana uni ham bir yaqlik qilish kerak. Men o'ta yomonmi? Ha, o'ta yomonni men o'zim Farg'onaga bitta chaqirtiraman. Ha, yo'q, uni joni o'zimni qo'limda-yu. Ya'ni joni deganda yuragi bas, uni nafas olishi. Nafasini qisib qo'yaman. Aytyapman. Daxuy odam qamalib ketadi. Men yana bir marta aytyapman. Ko'tingni qisib bilan, soqingni ishlash, u isqirtni oldidan uzoqlash. Daxuy odam qamalib ketadi. Men sizlarga yana bir marta ogohlantiryapman. Sardor, yig'laganlaring esingdan chiqib qopti shekilli. Ye ichib olib. Menga qara, tochkani bosib qo'yaman. O'zingni yig'ishtirib ol, bola. Sen legenda bo'lsang, legendasidirsan, gap yo'q, bo'pti. Men ham seni fanatimman. Legendasi u. Yalang'och bo'yicha legendam, ishtonsi bo'yicha, qo'tag'ini ko'rsatish bo'yicha legendam, ayollar so'kish bo'yicha legendam. Qo'tag'ini ko'rsatib, nima? Nima kiyib olardi? Nima kiyib oluvdi? O'zi kecha aytayapti, men deydi
Ey, ro'za kunda videolarini ko'rdilaringmi? 30 kun ro'za tutdim men. 30 kun u bilan jalab qanday Atlanta qo'tag'ini chiqarib qo'ydi. Ro'za kuni, ey, kallangni ochey, donatorlar. Ro'za kuni shart qilib o'tirdi bilan qo'tag'ini ko'rsatib. Ey, miyingni och, musulmonsan senlar ham. 30 kun shart qildi. Qanaqa u bilan to'rtta ehson qilib qo'yib kecha ehsonlarni qildim. Ehsonni o'zingni manfaating uchun mana Mana joyini mana aytdingiz, siz to'xtab turavering. Men bari 140 ko'p bo'lyapman. Jim o'tiring. Qaranglar, bitta gap. Sardor, sen ehson o'zingni cho'ntagingdan qila olmaysan, Sardor. Ishon. O'zingni cho'ntagingdan sen 1 so'm birovga bera olmaysan. Ishon. Ishon. Sen xalqni pulidan, akalarni pulidan qilyapsan, uka. Ana keldilar. Tepaga chiq, Sardor. Ana keldilar shep bo'lib. Chiq tepaga. O'ylab o'tirsin. Yo, to'xta. Biz ani Sadriga o'xshagan biz u. Bu o'rnini bilmasa, borsan bilan. Sardorni qo'tag'ini yeyolmaysan dedi. O, jannatim 3. Yamlamay yutaman. Ishon, yamlamay yutaman. Tushundingmi? Ayollar bilan teng kelolmagandirman. Ichida bitta kuchliga chiqib qoldi. Meni nozik joyimdan ushlab qo'ydi. Lekin hozir Xudoga shukr, o'ta yomon. zo'r bo'lib ketdim. Tushundingmi? Qolganingni amini chiqarib yuboraman. Baqaka o'ta yomon. Aka, dadam chaladimdek qilib tayyorlab, qarab tayyorlab qo'y. Dadam uyda emasligini sen keltirib berasan, men o'zim seni bilan Farg'onaga olib kelaman. Aytyapman, dahqi odam qamalib ketadi. Men sizlarga aytyapman. To'xtab turing, o'ta yomon baqa chiq. Kecha so'kding meni, mana qayerqa chiq o'ta yomon. Chiq. Hammasi yaxshilik bilan tugaydi. Meni talabim Sardorning efiriga chiqib, yomonlamaysan, gapirmaysan. Meni talabim shu. Brokilin doime bor, buynamiga ske lesbiyanka qo'ttaq bormi sanga batta, haromi? 30-livinda lesbiyanka bor. Shu amimi yalaging keladi, haromi. Siktirib olakin yalaysan. Sardor chiq tepaga. Sen Sardor meni gapirishingni kutyapman. Ishon. Voy. Ey. Voy. Bitta gapirishingni kutyapman. Ilmi amaling o'tmaydi. Endi ilmi amaling o'tmaydi menga. Bo'rini amiga o'qitar ekan donatorlarni, bo'rini amiga. Qorami. Bo'rini amiga dam solg'izi o'qitib olar ekan donatorlar istib. Shu bo'lami? Yozinglarchi, bo'rini amiga donatorni istib olsa bo'lami? Senga Xudo bas kelsa bo'ladi. Men ham ayolman, bo'ladi. Menda ham bo'rini ami bor, hali o'qitganim yo'q. Nimani o'qitish kerak? Rasmini qo'yib o'qitar ekanmi? Yo, shu xalqda isitib, shu donatorlar istib olar, bo'rini amini qo'yib turib. Menda bo'rini ami uy olishim uchun, o'qilishim uchun Namanganda bir ikkita videoshlarimiz bor. Namanganga borishadi o'sha domlaga. Men ham bordim. Qaytarma qilgani. Ashunda bo'rini amini $200 oldim. Men bilasizlar, ochiq aytaman. Men umrimda birinchi marta eshitdim unaqa. Men Sardordan eshitdim. Bo'rini amiga o'qitirib olishini men umrimda birinchi marta Sardordan eshitdim. Bo'rini amini bo'yningga ilib olmabsan-da, uka. Bo'rini amiga. Qani chaqir, o'ta yomonni chaqiringlar. Ani, o'ta yomon hozir shetda turadi, bachiq. O'ta yomon baqaki, o chiqoq. Baqaki temachi. Sen bo'qqa qopdimi? Chiqib olib, manaqqa kelib olib, gapirib, yomonlab, ikkita o'rtaq urushyapti. Tek qo'y. Aralashma. Dubayga borib ikkita non berib qo'ysa endi otadi bo'lmasdan. Aka Farg'onaga gadey bo'lsam ham oshlar, go'shtlar qilib beraman, gadey bo'lsam ham. Lichkada gaplashadi, oldin men Sardor bilan qanday aziz, bunday qilishimiz kerak, bunday. Bu bilan ham lichkada gaplashadi ikov. Hali ikov bir-birini ham siskadi, hali qarab turing. Sikib kelgan-ku. Ikov bir-birini onasini so'kib, otasini so'kib yurgan. To'xtanglar, bitta savol beraman. Ikkita erkak kishi urushib qolsa, ikkita erkak kishi onangizni sikaman deb turib, keyin Alloh yo'lida kechirib yuborish mumkin, lekin bitta tovoqda yana osh yeb turib,
yana ikkalasi do'st bo'lib qolishi mumkinmi? Aytinglar, bu erkakda chesti bormi, yo'qmi? Aytinglarchi, agar chesti bo'lsa gap yo'q. Chesti bor, deylar. To'rtta padarkaga onasini sotib qo'ydi kecha kuni mana. Sadr ikov qancha urush yurdi mana o'g'lim bilan. Qancha urush yurdi. Chesti bor bo'ladimi? Onangni ski deyapti-da, pul uchun haligi odamni Alloh yo'lida kechirginda uzoqroq bo'l. Menga qara Sardor, onangni ski degandan uzoqroq bo'lgin, bo'l. Sen ayol kishi bassan. Ayol kishi bo'lsang, bir-biringni kechirib, opa deb menga o'xshab bir ko'tini o'pib podxod qilib yursang. Men ayol kishiman. Meni burnim bo'lmasa-chi, bo'qti shokolad deb yeb qo'yaman. Aziz 100% ishonyapsizmi shu bilan qaytib yarashib ketmasligingizga? Bo'sh yarashmayman. 100%. Men ariza ham qilib berdim. Sardorning ustidan. Ariza ham qilib berdim. Endi o'ta yomonni olib kelgizmoqchiman men. O'ta yomonni olib kelsa, otasini qariyalar uyga berib yuborgan, bunday degan keltirib beradi mana. Mana shu yerda dadam ham turibdi. Itni yalintiraman men uni. Keltirib beradi. Mana qizlar kecha bo'ldi, to'xtatdi, hamma yo'q, bu boshqa narsada gaplashib, men boshqa hamma yo'q bo'lsa, Aziz o'chirishiga Sardor kutib turgan ekanda, ertalabgacha tema qiladi-ya. Uxlab qoppan, temasini eshitib, alla aytishding-ne? Atrofingdagilar onasini sen ruxsat beryapsan, efir ochib go'shtiga chiqib olib so'kintirgani. Mana men ruxsat bergandek, sen ham ruxsat beryapsan, chiqib onasini ski. Sen ham, men ham, bu ham, boshqasi ham hech kim onasini sikalmaydi. Senlarga bas ona sikish. Ishon? Menga ham, senga ham, bunga ham. Onasini olib kelib, amini ochib bersa, qo'taqda ham yeyolmaysan. Bunday. O'zini sikib tasha, erkak, duxin yetsa o'zini sikib tasha. Qara Sardor, bitta gapda, vatan xoini, vatan bir narsasi demayman-da. Zo'r ekansan. Puling daxuy ekan, gaping o'tarkan. Davay O'zbekistonga ke. Qaqa keladi. Qirg'izistonga keladi, O'zbekiston tugul. Davay O'zbekistonga ke. Senga ko'rsatib qo'yaman. Men ham ona sherligimi? Yo'q, men Iroda Mamajonovaman. Aziz ham ko'rsatsin. Kelolmaydi. Duxu yetadimi? Samolyotga, uyalmaysan, yurki bu yo'l. Mana men ketyapman. Mana men O'zbekistonga juda piarchi iplossan, Juda piarchi iplossan. Seni kuchuging bo'lib yurgan ekanmiz, 70 marta O'zbekistonga ketyapman, falon joyga ketyapman. Yana mendan iltimos qilmadi. Aziz, videolarimni qo'yib ber, O'zbekistonga kelyapti deb qo'y. Unday qilyapman. Men bilan jalabini videolarni qo'yib yurar ekanman. Piarchi bilan. Xalq, ko'zlaringni ochinglar, Ko'zlaringni ochinglar. TikTok bo'yicha PR qiladigan, yolg'on so'zlaydigan va donatorlarning halol pulini amga sarflaydigan Sardor gangster bo'ladi nomidagi familiyasi nima uni? Bilmayman. Safarboyev Sardor. Sardor Safarboyev bo'ladi. Men gapimga qonuniy ham javob beraman. Любой taraflama javob beraman. Ro'za kuni 30 kuni qo'tag'ini ko'rsatib o'tirdi. 30 kun qo'tag'ini ko'rsatib o'tirdi ro'za kuni. Qaysi insonlar unga padalka uryapti? Bir minut. Donatorlarni urgan donatorlarni so'kib chiqsa xap qo'yapti. Aziz sen qigizyapsan deb. Ko'zlaringni ochinglar bunday. Ko'zlaringni ochinglar. Pul o'zimniki deyapsizlar. So'kish eshitganlaringdan keyin menga jirillamanglar. Pul o'zlaringniki bo'lsa, og'iz u bolaniki. Xohlasa so'kadi, xohlasa so'kmaydi. Men prichom etdim, men tanimayman. Og'iz u bolaniki. Znat pul o'zlaringniki. U bolaniki og'iz. Aziz TVga xush kelibsizlar. Aziz TVga xush kelibsizlar, karuchi. Aziz TV zo'r TV, eng zo'r TV. Men Sardor
Yana aytaman, TikTokda yarmi seniki bo'lsa, yarmi meniki. Buyusini amaga tiqib og'dar to'ntar qo'raman TikTokda. Og'dar to'ntar qo'raman TikTokda. Yarmi seniki bo'lsa, yarmi meniki. Buyusini amaga tiqib qo'raman TikTokda. Og'dar to'ntar qo'raman bilan. Birov battle o'ynamay, to'lka tema bo'ladi bu yerda jalab. Padar kurganlar baloga qolib ketyapti mana sen orqangdan. Senga padar kurganlar baloga qolib ketyapti. Kimdirlar so'kib chiqaryapti. Ham senga padar kurib, ham so'kish eshityapti. Onasi qolmayapti, otasi qolmayapti. Nima uchun? O'shalarni so'kkansan sen. Aziz TVga xush kelibsizlar. Sardor, Dubayda yashash oson bas. Tirikchiligini qilur, ko'tingni qiz, ko'tni yomon qichityapsan. Meni ham ko'tim qichyapti. Sardor, Yana nima deydi? Men deydi, Azizni onasini so'kmadim, otasini so'kmadim deb. Videoni ko'rmadingmi? Qo'tag'im videoni qo'yib qo'y, 3 kunlab videoni qo'ydim storyga. Xalq ko'rdi so'kkaningni, otamni so'kkaningni, onamni so'kkaningni ko'rmadingmi? Qanday o'zingni ko'rmaganga olding? Ko'rmay qoldingmi sen otamni, onamni so'kkaningni? Ko'tingga og'ir kiygizaman. Ko'tingga og'ir kiygizaman shunaqa. endi menga qarang, meni o'zimga yarasha auditoriyam bor. Menda mana tayyorlar bor. Sardor, to'xtamaydigan bo'lsang, seni olib keltirish uchun ancha-muncha harakat qilib yo'lini topaman. Ishon. MVDgacha boraman, Respublikanskagacha boraman. Albatta, xalqda, Azizni yo'l kira berib, pul berishi bilan qilaman. Meni pulim yo'q. Mana ochiq-oydin aytyapman. Rasxodimni ko'taradi. 200 ming dollar kelsa ham sarflayman. Puldan cho'chimayman. 200 ming dollar kelsa ham sarflayman. Odamlarni oldiga borib, qara qanaqa qilamiz? Qara, ochiqcha aytyapman. Bitta xonadonga kiramiz, 5 ta 4 ta qizi bordi topamiz, chiroylikgina bozorchani beramiz. Arizalaring bormi? 5 ta qizlaring bor, 4 ta qizlaring bor. Qizlaring Abu Sheyx ham ariza qiladi Sardorning ustidan. Xudo xolasa, agar buyurtma qilinmagan bo'lsa, Abu Sheyx ham ariza qiladi. Malades. Mana yana bitta